Mega 20 yıldan beri bu gap bo'lmaga endi kelib chiqib. Murojaat qilamang, biz ariq ko'rgan nimaga beramiz? Endi qaysi birini hujjat tutdi, mandan quruqsin, tanimayman uni. Tanimayman. Buni ham bilaman, men o'zim shu yerda 20 yil yashasam. Bu sina qo'li benzin, ustimga sep yoqishimga, men jonimga tegdi. 2 yarim yildan beri azob beradilar. Bu qaror nima bo'ku, siz ani domchilardan so'rang, mandan emas. O'sha kattani ko'rib aytib qo'ymaydi ayollar, faqatchi o'zi bittasam berdi. Qonuniylashtirsa bo'ladi, deyapsiz, to'g'rimi? Bu joydan boshqa tirikchiliklari bormi bilardi? Tirikchilik yo'q. Mash xolosmi? Uchta o'g'lim o'sha yerda, eram o'sha yerda, o'zi ham o'sha yerda. Uje jonimizga tekkan bunaqa bizani sharoit. Hamma joyda dom qurib tashlayaptilar. Chunki u onasi bilasizmi, bolasida yo'qman, og'ir ahvolda qanaqa qarmaganman. Qani buzobsiz? Ay buzobsiz. Dokument jelizabeton deyki, baqir-baqir. Loyiha qil degan haqida, uni Buxoro shahar hokimi loyiha qil degan haqida, buni bu gapni topshirdi. Mahalla fuqarolar yig'ini raisi ham tasdiqladi bu gapni. Hokim aytgan ekan birinchi marta loyihani tayyorlagan, topshiriq bergan. Topshirilgan. Loyihani tayyorlar. Sizga xabaringiz bor edi, mana to'g'rimi? Aytdilar, aytilgan. Prosta o'zi zam hokim kerak edi bizga, deyapti-da, qurilish bo'yicha. Lekin hokim kerak edi. Siz misol baqa kelib, misol men. Arxitekturangizga ham ishonmayman, hokimiyatingizga ham ishonmayman, Buxoroning sudiga ham ishonmayman. O'sha shu davrgacha faoliyat ko'rsatib kelgan tadbir. Shu davr. Shu kadastr yerga yer soliq to'lagan. Qanaqa sud, sudni eng cho'q qilib 3 kunda tugatdilar-ku, sud deylar. Sudni eng cho'q qilish mumkin. Yaxshi bilasiz qanaqa eng cho'q qilish. Apellyatsiya instansiyasi bor. Yuqori turuvchi sud qildimi bizani? Ana shu yerda eng cho'q. Oliy sudgacha yetib keladimi bu masala? Oliy sud. Nima uchun biz sudlarga ishonmaymiz? Ana shular, ana shunaqa noqo kishilar uchun biz sudlarga ishonmaymiz. Мы против. Shu masala bo'yicha o'zi bosh mutaxassisman, qurilish masalalari bo'yicha. Ko'p. Agar hokim tomonidan ruxsat berilgan bo'lsa, o'sha yerda fuqaro tomonidan faoliyat olib yurilgan. Lekin o'sha ruxsatnomada ham baribir har birta chiqarilgan to'g'rigacha ruxsatnomani nechtasini biz ko'rgan bo'lsak ham, o'sha yerda agar shaxsiyatlik normalar asosida boshqa narsa qurilishi rejalashtirilsa yoki game plan o'zgarsa agar olib tashlanadi degan punkti bo'lishi kerak. Yangi konstruksiyani o'zi talabi shunaqa bo'ladi. Shuna. To'g'rimi? To'g'ri. Lekin sizlarda hozir unaqa bo'lmayapti. Noqonuniy qurilma deb turib, hozir sud qaror chiqarib beryapti. Sizlar da'volaringizga asosan. Noqonuniy territoriyasi bo'yicha ham. To'g'rimi? Ha, endi o'sha yerdagi turgan orqasidagi stroykalar bordi. U pristroyka degan, orqasida narsa qurgan, to'g'rimi? Biz ko'rmadik, u vagon nima qanaqadir nima turib, stroyka yo'q, asfalt bo'lgan, asfalt yo'q, asfalt degan, asfalt degan. Sifatsiz bilmaydi. Joyga boray. Faqat bu yoqda Buxoro shahar shartnoma qilingan. Buxoro shahar ikki tomonlama. 2001-yilda shartnoma qilingan ekan. Bu yoqda yozilgan ikkita fuqaro o'rtasidagi shartnoma bo'lgan. Tuzdik deyapti. Men Sharif va shu o'zimning shaxsiy mulkim hisoblanadigan vagonni Razoqova Adolatga sotdim.
vagonni sotgan. Lekin vagonga egalik huquqi qo'yish huquqi bormi degan savol tug'iladi. To'g'rimi? Qo'yish. Endi shu oldi sot shartini bilan tayinlab ko'ramiz masalan. Bormi yo'qmi? Shu vagonni qo'yish bo'yicha shu yerga egalik huquqi bormi yo'qmi? To'g'rimi? Shu narsani ko'rish kerak. Bu esa agar masalan bu kishi apellyatsiya sudiga sud qarorini berishlari mumkin, o'zlarini haq-huquqlari. To'g'rimi? Ularda davlat ro'yxatidan o'tgan tadbirkorligi bor. Tadbirkorligida manzil yozilgan. Mana shu manzilda faoliyat amalga oshiriladigan manzil. Shu asosida davlat ro'yxatidan o'tkazilgan. Bitta ko'raylik. Yin shu asosida soliq to'lagan, elektrga ulangan shu asosida, suvga ulangan. Tushundim, ya'ni o'sha shu davrgacha faoliyat ko'rsatib kelgan tadbirkor. Shu davrgacha kadastr yerga yer soliq to'lagan, kadastr yerga yer soliq to'lagan, kadastr yerga yer soliq to'lagan narsani kadastr bu narsaga yengil konstruksiyaga kadastr bo'lmaydi. Yo'q, narsani kadastr bu narsaga yengil konstruksiyaga kadastr bo'lmaydi. Yo'q, narsani kadastr bu narsaga yengil konstruksiyaga kadastr bo'lmaydi. Yo'q, yer soligi yo boshqa soliqlar, yo ruxsat tomonlari yo'q. Yengil konstruksiyaga kadastr bo'lmaydi. Yo'q, ruxsatnomalari baribir yo'q. Yerga bo'lgan egalik huquqi biror narsa quyish uchun ruxsatnomalari bor degan savol tug'iladi. Sizga shu savolni bermoqchiman. O'sha vaqtda ruxsat bergan odamlar, ruxsat bergan odamlar. O'sha hujjatlar hammasi sizlarda, hokimiyatda. Misol uchun 2001 yilda ka ruxsatnomalar bo'lgan. Arxivdan bilish kerak bo'lsa, masalan, qidirib ko'rsa bo'ladi. Bu kishiga masalan egalik huquqi bormi yo boshqa savollar tug'iladi-da masalan. Bu kishiga adres berilgan deyapsiz. Ajomiy ko'chasi nechinchi yo'lda? Bitta ko'rsak bo'ladi. Ajomiy emas, Navoiy. Navoiy. Bu yo'lni Navoiy ko'chasiga berilgan. Aha. Bir Navoiy shoh ko'chasi binosida joylashgan, hududda joylashgan. Binosida emas. Navoiy shoh ko'chasi yoqasida joylashgan bino. Mana shu yer, shu yer. Masalan, men bu yoqdan o'tsam, masalan, ana bu yoqdan YTT u tadbirkorni o'zini o'tishi, yagona darchadan o'chaveradi u narsa. Bu narsa biron ochilmagan. Tabi, ajoyib. Hammasi darchadan ochilmagan 14-yilda. 14-yilda soliq to'lovchining izidan o'chgan. Bu ikkinchisi. Hozirgi tartib bo'yicha. Navoiy shoh ko'chasi yoqasida, bu ham yaqqa tartibdagi tadbirkor. Bu ham yagona darchadan. Ne? Ana yana yagona darcha. Hammasi bir adres Navoiy shoh ko'chasi. Madakanalam aka bitta pasport bilan yuborsangiz ham shartnoma qilib ketadi. Pasport emas, YTT bilan shartnoma qilayotgan loyihangiz qani? Svetchi 2001 yildan beri shartnoma qilingan shu. Loyihani bering to'g'rimi aka? Bitta narsa aytaman. Gaz, svet qanaqa ulangan, ularni men bilmadim. Adres, padres, lekin adres degan narsa kadastr hujjatlarida yo'q-ku, to'g'rimi? Men bitta narsani aytaymiz sizga. Ayting, mana qarang. Bugunga kelib 20 yildan beri faoliyat yuritib kelgan tadbirkor bugunga kelib noqonuniyga chiqyapti. Hozir faoliyati, buni qurilmasi, misol uchun. Shu paytgacha u qonuniy faoliyat yuritgan. O'sha daromad solig'ini boshqasini to'lagan, to'lovlarini to'lagan. Hech kim kelib, "Sening faoliyating noto'g'ri. Sen noqonuniy qurilgansan" degan gapni aytmagan. 20 yil o'tgandan keyin endi bu noqonuniy qurilmaga chiqyapti. I plus orqasida batka qurilish qiladigan egador chiqyapti. Endi savol, hokimning qarorini qaysi hokim chiqargan, o'sha javob beradi. Bu bo'yicha boshqa masala ko'tariladi. Ikkinchi masalangiz. Birinchi masalangizga hozir kelib chiqamiz masalan. Birinchi masala ko'tarilgan masala. Yo'q, ketgan hokim masalaga o'zi javob bermaydi-da. Hokim joyida turibdi-ku. Bitta narsa aytaman. Prezidentimizni PF 62 qurish qarori chiqdi. Xabaringiz bo'lsa kerak. U bo'yicha kadastr agentligi hamda shahar hokimiyatlariga topshiriq tushdi. Ushbu hududdagi noqonuniy qurilmalarni aniqlashtiringlar. Polnost kompleks o'rganing. Hozirgacha kompleks shu narsa bo'yicha ishlar olib borilyapti. Hamma joyga chiqib, har kun monitoring 1 soat, 2 soat yuritamiz. Hammasini hujjatini ko'taramiz, tashkilotlar tegishli hujjatlarini, bo'lmasa agar sudga da'vo arzasi bilan kiritamiz. Ogohlantirish berilgan bilan? Ogohlantirish berilgan, ogohlantirish berilgan. Ogohlantirish berilmasa agar sudni qarori sud chiqarib bermaydi. 19 yildan keyinmi? Ogohlantirish masalan, bularga sani qurilmay noto'g'ri. Yo'q, yo'q. Shuni qonunlashdi, qonunlashdi. 19 yil to'lak to'lab yurganimizdan keyin 19 yildan keyin to'langan. Yer soliq to'laganmiz. Yo boshqa soliqlar to'laganmi? Siz hamma soliq to'laganmi? Yer solig'idan boshqa hammasi to'langan. Hamma kvitansiyasi bor. Sudning qarori oliy hakam. Oliy hakam apellyatsiyaga berildi sizning qaroringiz. Ha, berildi. Berildi ammo. Biz unga o'xir. Yana yolg'on gapirib gaplar, bo'yicha gaplar, ko'na gaplar bo'lyapti. Mana shu sonaga berildim. Bu yerda o'rgatib qo'yilgan gaplarni gapiray. O'sha bo'lgan gaplarga qaytaraman. Mana biz 2002 yil mana biz. Bu gaplarni eshitib qulog'imiz qotib ketgan o'zi. Ko'ryapsizmi? O'sha gap gapirilyapti. Endi nima deysiz? Shu narsa.
Kim sizga aytdi aqa? Jamol Nosir. Shuni qil deb Jamol Nosir bizlarga. Jamol Nosir. Shahar hokimi. Hoziranmi? Ha, hozir yangi hokimimiz. Mana, bu masalada mana loyiha qilgan yengil tipda mana zamonaviy qilib qilgin deyapti. Ular loyihani qilib, hamma yoqda qilyapti-da, fikri o'zgarib qolyapti. Loyiha qil degan haqida, uni Buxoro shahar hokimi loyiha qil degan haqida buni bu gapni topshirdi. Mahalla fuqarolar yig'ini raisi ham tasdiqladi bu gapni. Haqiqatdan topshiriq berganligi haqida. Yasin bular qilyapti-da, qanaqadir yangi nima uni tadbirkor chiqyapti-da, ularni joyiga hozir da'vogarlik qilyapti. Ularni gapi bo'yicha. Endi bitta narsa aytaman. Yangi tadbirkor. Aka bitta narsaki, inson qadri ulug'lanadigan yil deyilganda, hozirgi paytda inson qadridan ko'ra ustunroq nima yo'q hozir, aka? Har bir qonun hujjatlar, qonunosti hujjatlar inson qadri uchun ishlash kerak. To'g'risida aka. Endi yangi tadbirkor o'xshida, buni bir nusxasi jamoani surib. Endi bu qarorni kim bergan, qaysi hokim bergan bizni xabarimiz yo'q. Bu masala bo'yicha qaror Nosirov deyapti-ku. Nosirov qaror kelgan paytlari hali endi tizimga kirayotgan edilar. U kishini davrlarida yer ajratish bo'yicha qaror bironta chiqqani yo'q. Qana qarorni gapiribsiz? Orqadagi qaror. Qaysi orqadagi qaror? Shu qaror. Nima deyapsiz? Yangi qaror qurmadir, quradi. Aka, xullas o'z tushunmayapsiz. To'xtab turing, opa. O'z tushunmayapsiz. Bizga zam hokim kerak edi yoki hokim kerak edi? Qani zam hokim yoki hokim, aka? Akajon, nima tushunmayapman? Bitta narsa. Yo, boshqa narsani gapiryapsiz hozir. Yo, siz bu kishini yerlarga kim da'vogar bo'lyapti? Shahar hokimligi. Ne. Biror narsa qurish bo'yicha kim da'vogar bo'lyapti? Kim chiqardi nimani? Sudga men sizga tushuntirdim, aka. Xo'p, biz sudga e'tirozimiz yo'q. Sud to'g'ri chiqargan. Ya'ni bular e'tirozini men sizga tushuntirdim, nima bo'lyapti e'tirozini. E'tirozini tushuntirdim, tushungingiz kelmayapti-da. Bizga o'zi aslida zam hokim kerak yoki hokim kerak edi bu masalada qurilish bo'yicha. Yo, men sizga tushuntiryapman, hujjati bermasa boshqa narsa bo'lsa sudga apellyatsiya bersin. 20 dan to'lak to'laganimiz hujjat emas-da, biz inson emas, bu yerda mavjud emasmiz umuman, to'g'rimi? Nima degan? Sizning gapingiz bilan. 20 yil nima degan? Svet bilan, suv bilan, boshqa narsa bilan to'lak to'laganimiz hammasi bir pul, hech kim emasmiz. Svetni ishlatganingiz bo'yicha svetni. Mayot emas. Shu yerda to'laysiz. Nimaga 20 yildan beri to'laysiz? Nimaga 20 yildan beri bu gap bo'lmagan, endi kelib chiqib. Men sizga tushuntirdim uni ham. Nimani tushuntirib bilasiz? Bo'yicha biz kelganmiz, monitoring ishlarini olib borib, keyin sudga ko'rganmiz. Xo'sh, mahalla kelib, qonun ishlab o'tiribdi. Mahallaga yordam uchun ana shu yerda ham xatlari bor. To'lang, to'lang, to'laganmiz. Nima to'lang? Siz o'sha payt qonuniy, hozir endi noqonuniy. Yo, mahallaga nima to'lagansiz? Sizga nima bo'lsa, nimadir qiyinchilik bo'yicha xatlari bor. Karimjon Osmonovda bo'lgan qog'ozlar. To'lang, mahalla sizga nima o'qigan? Nimani to'ladi? Shu xatni Karimjon Osmonovdan keltirib bergan. To'langan hamma narsa aslida bor. Nima to'lagan deb so'rayaptilar. U xat nima to'langanini ayting. Nimani to'langan? Mana hokim. Ana shu o'g'irlik bo'ldimi? Nima bo'ldi? U bo'ldi, bo'ldi. Yordam, homiylik masalasida yordam beringlar. Siz qonuniy ishlab turibsiz, mahalla yerida degan qog'oz bor. Shu mahalla yerida ishlab turamiz. O'sha payt sizlar biz qonuniy, hozir noqonuniy bo'lib qoldingiz. Qayerlang prezident. Za 5 kishi ana shu yerda ishlab o'tiramiz. 5 kishi ana joyda o'ylay korxona, o'ylay Umerus. Korxonani mahkam qilamiz. Haqqingiz bormi? Umerus Omad o'ylay korxonasini tuzib ishlab o'tiribmiz. Undan oldin yaqqa tartibdagi tadbirkor edilar. Bolalarim Rossiyaga ketmasin deb biz Umerus Omad o'ylay korxonasini tuzdik. Men bolalarim bilan hammamiz biz ana shu yerda jipslashib ishlab o'tiribmiz. Bo'riga ham yo'g'iga ham chidab. Ham bo'ladimi eshik ko'p bo'ladimiz, zato chidab ishlab o'tiribmiz. Nima uchun biz endi ishlab o'tirgan joyimizni bir kishiga berishimiz kerak? Nima uchun bir kishi olish kerak bizani qo'limizdan? Biz o'zimiz xohli bilan kim olyapti? Kim? Ne bizde ana ma'lumoti yo'q, lekin aslida mana mahalla ham kerak bo'lsa mahallada aytsam o'zi aytib turibdi. Biz so'raganimiz yo'q, o'zi aytyapti. Quruvchi deb gapiryapti. Qaysi quruvchi? Mana majburiy ijro kelganda majburiy ijro kelganda birga kelgan ekan o'sha quruvchi. Kim biz bilmaymiz. Endi bizni ham xabarimiz bo'lmasligi mumkin, chunki bizda davrimizda qaror chiqarib berilmagan ekan. Bu qarorlar, bu yo'q gaplar gapirilmaydi. O'sha gaplar. Mana kim o'lyapti? Borki gapirilgan. Anglasini o'qing, kimligini. Kim bu? 2016 yil qaror chiqqan. Isayev Sharof, Shukurullayev, shum? Nechinchi yil? 2016. Shu qaror bilan kelyaptimi sizlarga? Men advokatim sud paytida buni olib berdilar, ularni devasidan. Hokimiyatni devasidan. Mana uchinchi shaxs kelyapti, уже bu tadbirkor kerak emas bo'lib qolyapti. Keyin 1 yildan beri faoliyat olib yo'q, bu bo'yicha bizani xabarimiz yo'q. Bu bo'yicha agar ikkita fuqaro sudi bo'lardi, ikkita fuqaro nizosi bo'lardi, ikkovi sudlashardi bu yoqcha. Bu bo'yicha mani xabarim yo'q, bu bo'yicha bizga ishlamagan. Menga arxitektura to'g'ri berdi bu narsani. Arxitektura? Arxitektura.
arxitektura bizi hokimiyat emas ku, to'g'rimi? Arxitekturaga bordik bizga, ana shuni o'ldi berdi. Qaror, to'g'rimi? Ana shuni o'ldi berdi bizga. Shuni. Siz meni xabarim yo'q deyapsiz. To'g'ri, siz ishlamaganmisiz o'sha payt. Lekin men yo'q edim degani, hokimiyat yo'q edi o'sha payt degani. Yo'q, hokimiyat yo'q edi deganim yo'q, akajon. Bu qaror bor. Mayli, bu qarorni ham tagini ko'taramiz hozir. Joylashuvini ko'ramiz, bemor. Joylashuvini ko'ramiz, qayerda joylashganini. Lekin da'vo arizasi hokimiyat tomonidan o'z boshimchalik bilan qurilmada berilgan, to'g'rimi? Bu qurilma nima uchun da'vo arizasi kiritilganini ham sizlarga abisnat qilib beryapman. PF 62 quruvchi bo'yicha, to'g'rimi? Yiligacha men sizga qarorni chiqarib beraman, o'sha monitoring bo'yicha topshiriq berilmagan deb. Hokimiyat ogohlantirish qanday bermaydi, aka? Sud tadbirkor sudga aytibdi. Yo'q, sudga berishdan oldin, sudga taqdim qilishdan oldin hujjatlarni sud tegishli tartibda ogohlantirish xati, qolgan hujjatlarni hammasini talab qiladi. Berilganmisizlar, yuborganmisizlar degan narsani beradi. To'g'rimi? Sud o'sha hamma hujjatlarni ko'rib chiqib, keyin sinovga qaror chiqarib beradi. To'g'ri, shuning uchun men so'rayapman. Sudya shu narsani inobatga birinchi o'rinda o'zini ogohlantiriladi, to'g'rimi? Yo'q, to'pa to'g'ri. Ogohlantirilgan bo'lmasdi. Sudya bu narsani qaytaradi. Mana, xatini biz o'rganimiz yo'q. Turmush o'rtog'im podpislari podelni. Endi nima deysiz? Mana shuni. Siz masalan ekspertizaga berib, sudya apellyatsiyaga berganmisiz? Aka, berganmisiz. Sudya oxirgi qarorini kutamizmi? Yo, to'xtab turing, opa. Buni masalada. Buni keyin to'xtam. Buni masalada aka, kuchdan bu qaror. Endi qaror kuchdami yo'qligini 36-moddasi bor. 2 yilda kuch o'z kuchini yo'qotadi. 2 yilda kuch o'z kuchini yo'qotadi. 2 yilda kuch o'z kuchini yo'qotadi. Bu qarorni hozir ko'rib chiqishimiz kerak. 2000-yilda chiqyapti? 2016-da. 2 yilda kuchni yo'qotish kerak. Bu yoqda quraman deb quruvchi keldimi degan men sizga savolni ko'taraman endi bu yoqda. Quruvchi keldimi? Qo'lida biron hujjati bormi? O quruvchi qurishdan oldin men bu qaror bilan 36-moddaga asosan 2 yilda kuch yo'qotadi, to'g'rimi? Kuchni yo'qotadi. 2016'da karar veriyordu. Ha, qani o'sha quruvchi keldimi deb so'rayapti. Buni ham savollarga javob beringlar. Ha, biz aytyapmizki, qani quruvchi? Quruvchi kelgandan keyin, masalaga kirib, quruvchi kelgandan keyin bitta narsa aytaman. Quruvchi kelgandan keyin qo'lida arxsovet hujjati bo'lishi kerak. To'g'ri. APZ'dan o'tkazish kerak, GASMdan ruxsat olish kerak, to'g'rimi? Turist kadrdan oshib bo'ldi. To'g'rimi? Hamma hujjatlarni yig'gandan keyin keladimi? Bizani qarordan keyin ham bu o'z kuchini yo'qotgan qarorga kim apeza qilib beradi? Mayli, mayli, hokim ali loyihani qilishlaringdan oldin qachon sizlarga topshiriq bergan? Yangitdan qilasan. Yangi ish kelgan paytda. Yo'q, ertaga qiring. Sud bizani foydamizga qaror chiqarmagandan keyin men murojaat qildim Jamol Nosirovga, u kishi yangi kelgan edilar. U kishi bizani tushunib, tadbirkorligimizni keldilar bu yoqqa. O'zlari keldilar, o'rgandilar, ko'rdilar, o'rgandilar, aytdilarki menga bitta proyekt qilib keling, mana shu proyektni ko'ray, ma'qul bo'lsa tasdiqlayman dedilar. Men proyektni aytib berdim, kuting o'zgina dedilar. Kutdim 4 oy kutdim, hech nima tasdiq ham qilib bermadilar. 4 oydan keyin yana bo'lsin boshlandi mid tomonidan, yana qaytadan nimani nima qildilar, vazobnovit qildilar. Bu gapni haqiqatdan mahalla shodlik muxbiri raisi opa bilan gaplashib, jurnalist surishtiruv olib bordik bugun. Opa bilan gaplashdik, opa bilan gaplashgan paytimiz opa ham xuddi shuni tasdiqladi. Shunarsa xabaringiz bor ekan mana, to'g'rimi? Aytdilar, aytilgan. Qabulga borgan, chunki bu 2 marta qabulga ham borgan, 2-3 marta. Loyiha tayyorla degan ekan, to'g'rimi? Tayyorlaganmi, tayyorlamaganda men xabarim yo'q, lekin. Tayyorla deb aytilgan narsa, aytilgan. Xo'p, rahmat sizga tasdiqlaganingizga, rahmat. Ya'ni hokim topshiriq bergan, loyiha qilgan, zamonaviy qilib, tur chiroyli qilib loyiha qilgan degan. Men senga yordam beraman shu masalada. Endi tushundim. Endi bitta narsa borki, hammamiz erkak kishimiz, erkak kishimiz. Ali ham aytib turib ham qaytishimiz bu noto'g'ri deb o'ylaymanda, maqsadga muvofiq emas deb o'ylayman. Unaqa. Endi bitta narsa aytaman, bitta narsa aytaman. Hokim ham bir kishini hujjati bo'lsa agar, hujjatim bor deb borgan bo'lsalar bular, u kishi ham ishonib, mayli loyiha qilib keling, ko'rib chiqaman degan bo'lishlari mumkin. Hujjat lekin mana bu sud qarorida yo'q bo'lib chiqqandan keyin, u qanday hokim razishini sizga berib biladi? Qayta bu narsa bo'yicha hozir prezidentimiz yer bo'yicha biron vakolat qoldirmadi hokimga. Qaror chiqolmaydi, bera olmaydi hokim. Shunaqa bo'lib qoldi. Yo'q, menga qarshiligim yo'q, siz to'g'ri gapiryapsiz. Menda yana bir savol bor. Qarang, mana orada sud qaror chiqargandan keyin ijro kelganda ijroni vaqtinchalik to'xtatilgan hokimlik tomonidan. Bu narsa bo'yicha ham savolingizga javob berishim mumkin. Moddaga asosan qaytarilgan. Savolingizga javob berishim mumkin bu bo'yicha. Shuni nima sababdan qayta ijroga qaytaryapti-yu, nima sababdan yana qayta ijroga beryapti? Endi bu bo'yicha nima asoslar bor? Ha, bu bo'yicha asos bo'yicha viloyat hokimini farmoyishi chiqdi, adashmasam. Men o'zim buni chiqarganman. Endi bizada tizimda ko'rganman demoqchiman-da. Ko'rganman bu bo'yicha
asossiz ravishda qaytarilgan o'sha sudlarni qaytarish, unisini to'xtatish hamda ijroni hamma joyda mana shu noqonuniy ularni oldini olish bo'yicha shunaqa hokimning farmoyishi chiqqan. O'shandan keyin hamma devorlar qaytarib ijroga qaratildi. Ana shular hammasi qaytib ko'rib chiqildi, asossiz ravishda qaytarilgan. Buni ham asos ko'tarilgan payti asossiz ravishda bo'lgani uchun ijroga qaytarilgan bo'lishi mumkin. Yo'q. Masalan aytaman. Men tushundim. Bu xatni o'zim qilgan bo'lishim mumkin. Nima o'qingiz? O'qidinglar. Ijrosiz qaytarishingizni so'raladi degan, to'g'rimi? To'g'ri. Bu bo'yicha aka tushuntirdim sizga. Viloyat hokimligini qaror farmoyishi chiqqan. Yo qaror yo farmoyish endi esim yodimda emas. Ko'p narsa chiqib turamiz. Shu ijrodagi o'sha noqonuniyliklarni qayta o'qilish bo'yicha buni sizlarga beraman to'lasiz. O'qib ko'rasiz, qaytargani uni masalan ijroga qaratyapti. Buni qaytargani noqonuniy ravishda o'sha asossiz ravishda ijrodan qaytarilganlarni to'xtatish masalasi ko'rib chiqildi. O'sha farmoyishda shu topshiriq berilgan. Har bir shahar va tuman hokimliklariga mazkur masala bo'yicha. Mana qarayman, hozir men bir fikr bildiraman. Bu narsa endi bitta sizga emas, butun boshqa kerak bo'lsa viloyat hokimligiga ham bir taalluqli fikr. Mana prezident bugungi olib borayotgan siyosati xalqni rozi qilish, to'g'rimi? Xalq rozi bo'lsa, biz olib borayotgan siyosatimiz o'shunda to'g'riligi ko'rinadi, deyapti. Mana qarang, bitta bu tadbirkor, oilada 5 kishi ish bilan bandsatda. Endi bundan tashqari shu aholisi chiqyapti, fikr bildiryapti. Biz masalan majburlab olganimiz yo'q. Norozi bo'lyapti, misol uchun o'zlari mana shu yerda shu narsa tursin joyida. Bizga shu narsa ma'qul, balki bizga qurilish boshqa narsa kerak emas. Bu o'z-o'zidan baytda bir 5ta 10 ta kerak bo'lsa 20 ta 30 ta odamning noroziligi sabab bo'lyapti bu narsa. Nima fikr bildiradi bu narsaga? Nima munosabat bildiradi bu narsaga hokim? Endi hokimlikning munosabati har bitta narsa qonun doirasida olib borilsa yaxshi deb o'ylayman. Chunki hozir prezidentimiz tomonidan kasaldo degan narsa chiqdi. Vaqtincha do'konlarni joylashtirish, ko'chma do'konlarni. U bo'yicha olishlari mumkin. Yer maydoni masalan, menda sharoitim yo'q desalar, arzon garovga u chiqadi. Bu biron muammosi yo'q. Qonunlashtirib bo'ladi deb o'ylayman. Bizlar buni nimaga shu paytgacha qonunlashtirib berilmagan bu fuqarolar murojaat qilinmagan, qilingan murojaat. Mana ha, albatta. Undan beri kerak bo'lsa murojaat qilgan. Murojaat qilinmang, biz ariq ko'rgan nimaga beramiz? Loyiha nimaga qilinadi deyapsiz hozir? Murojaat qilingan bir, murojaat qilingan ikki. To'xtab turing, tushundim. Qonuniylashtirsa bo'ladi deyapsiz, to'g'rimi? Loyihani qilishga nima to'sqinlik qilyapsizlar hozir? Yo'q, kal savdo orqali yer maydonini masalan, o'sha joylashtirishni ko'chma savdo do'konini olib. Mumkin, to'g'rimi? Yo'q, bu do'konlar emas, ko'chma savdo do'koni qiladi. Qonuniy. Bilsangiz kerak. Ommabopali yangi chiqqan. Yangi chiqqan ko'chma savdo ular. Ko'chma savdo banochalari bor. Prezidentimiz qaror chiqardi bu bo'yicha. 46 edimi? Ha, to'ppa-to'g'ri eshitganman mana shu masalani. Qas. Ya, chiroyli qilib xuddi shunaqa shu atrofdan qonuniylashtirsa bo'ladi deydi. Taklifini shu atrofdan masalan oladilar, taklif joylashtiradilar kal savdo do'koniga. O'zlari auksionda ishtirok etadilar. U minimal narxi 76 mingdanmi, qanchadandir boshlanadi. Bemalol auksionda ishtirok etib, olib o'shani faoliyatlarini olib borsinlar. Bu bo'yicha bizda ziddiyat yo'q. Buxoro shahrida hozir 200 dan ortiq hokim kelganlarida, ne? Hokim kelganlarida aytdilar, kal savdo bilan bo'ladi, mashir dedim guvoh. Lekin imina shu yerdan berib bilamizmi yo'qmi bilmayman bu narsani dedilar. Shunaqa deyapti. Bu ham gapni bilmayman. Imina yakta joy shu joydan berib bilamizmi yo'qmi deyapti. Hamma gap shunda ketyapti. Bilyapsiz gapini. U shuni gapni. Imina shu joydan emas. Opajon, arxitektor masalan, gapdan tutashingdaman. Buzalishni men xohlamayman, qat qaro sifatida bularni boshqa joydan borib, boshqa joydan joy berib, biz imina shu yerni xohlaymiz. Ya u loyihani qilishga nima biz man harakat qilib ko'raman dedilar. Hokim aytdilar, kasavdoga shu yerni qo'yib qo'yishdi. Sababini ham bilmaymiz. Loyihani nima qilishga? Ana 4 o'z kichiklar dedilar. Fikrlaring bilan hokim to'sqinlik qilyapti demoqchisiz-da, to'g'rimi? Yo boshqa narsa demoqchisiz. U o'rtada uni yana qaytadan g'azablanib qildilar. To'xtatgan bilan hokim. Yana g'azablanib domchilar keldi. Domchilar kelmadi deyapti-yu. Yo'q, keldi. Domchilar keldi. Kelmadi. To'g'ri yozdingiz. Ana shu yerda ikkita tomosha kelgani yo'q. Uzoqdan gap tasadik kelgani yo'q. Ana shu yerda ikkita tomosha bo'lib ketdi. Gaplashayotgan bo'lsak, u nariyoqdan domchi kelib bemalol kuzatib turdi. Ko'rdik shu narsani. Sizni to'g'ri yozdik. Ko'rdik. Domchi kuzatib turdi. Hamma tarqalgandan keyin domchi o'z fikrini bildirdi.
Doğru mu? Öz fikrini domçu bildirdi. Ben sizga, ben sizlerini düşündüm, keçirinler. Ben sizlerle 2,5 yıldan bir yok. Ben bunu gördüm. 5'e 5 joy veremem dedim. Ana bir şey öyledi. Bitti, hiç de mi yok idi? Öyle bir yaban idi. Bitti rakamlangan daraklarda sizler... Ekolojide ama. Ekolojide haması rakamlangan. Bu daraklar bana şu domu kiki gelmedi. Sıkmayı darak etti. Kesin bana dom kurdular. Gördünüz mü? Bize de hokumaya tamamdan normalum uykuruçu hücum kıl yaptı. Mip bilen birga. Kozgina kolu benzin. Üstümde sebebi yokuşum gama. Ucunum gama. 2,5 yıldan beri az o bir Allah. Ne fikir bildirir seni? Ne kılıçsın bunu? Konunlaştırsın. Ana kılıp konulaştırır. Saat birinde siz bulurdu. Mesela auksiyon orkala o katnesteli bulurdu. Auksiyon geç koruyordu. Kalsa odaki 200'den ortak bize de toçkalarımız çıkardı. Çağır hududu bir için 200'den ortak toçkalar çıkardı. Kuruluş bölümü gibi olup benim alalım soğukluğuna uçuşup kalsa odaki joylaşımını kilişlerle bulurdu. Boş kutuşu kereyemez. Tövten. Demek ki öz joyumuz verilmez eken. Boş kutuşu joy verilmiş gereken. Hocam öz joyuz ne yapayım? Kritik köring takvim. Söz oyunu böyle yapıyor da hükümet taraftan. Söz oyunu. Söz oyunu emas. Siz nimaga 20 yildan beri shu yer uchun to'lab kelyapman? Sizga aytaman. Nimaga endi men boshqa joyga chiqib ketishim kerak? Siz bu yer uchun hech narsa to'laganingiz yo'q. Ebe. Davlatga 20 yildan beri o'yinchoq pul to'layotgan ekan. Siz davlatga emas, siz tadbirkorlik ishlarini olib borish uchun YTTga soliq to'lagansiz. 20 yildan shu narsani ko'kartirib o'tirganimiz. Svetiz boshqa narsalar uchun to'lagansiz. Ana bu narsalar uchun kim? Ana shunga suv. Bog'ga kim qarabdi? Shuncha. Ma bog'ning deb biz Bitta narsa aytaman. Siz payt bacha edingiz. Yo, rahmat. Yo'q, katta odamlar ishlar edi. Shuncha ishni qilibsiz. Biz sizni padeshga qilamiz. Biz hech narsa deganimiz yo'q. Bog'ingizni oling yoki kesamiz deganimiz yo'q. To'g'rimi? Payt hokimiyatda bir insofli odamlar ishlar ekan. Hozir bilmayman qanaqa qalam qo'yganlar. Yo'q, nimadan? Guvohnoma olib turganda ro'yxatga qo'yilganda. Mashinada tadbirkorlik qilasan deb beryapsiz. Taklif guvohnomani. Shu yerda tadbirkorlik qilasan deb ular ukazat qilishga haqqi yo'q. Adashyapsiz. Yo'q, mana guvohnoma beryapti. Akajon shuni adashyapsiz. Shu masalada siz adashyapsiz. Sabab? Fuqaroni o'zini aytgan adresi. Sabab? Fuqaroni o'zini aytgan adresi bo'yicha yo'qasiz deb beradi. Tamam. Mana adresini ko'rsatib beray sizga. Kim adashyapti ko'rsatib beraman aka. Xo'p, ko'rsatib ber. Hozir aka onlayn internet orqali ham ishlarni biznesni olib borish uchun YTT ochsa bo'ladi aka. Lekin bu yer onlayn bilan ochilmagan. Yo, prosta aytyapmanmi? Mana paytda adresda aniq. Ma'lumoti nimasi bo'lgan? So'rab. Mana aka, Navoiyshoh ko'chasi yoqasidagi joylashgan binoda deyapti. Aka, Navoiyshoh ko'chasi bilasizmi qayerdan qayerga joy? Yo'q, yo'q. Endi mana shu yer aytilgan. Mana shu yerni ko'rsatyapti mana. Aka, qayerdan bilasiz? Navoiyshoh. Yo'q, aka, qarang. Tapasyonka bor-ku. Tapasyonka bor-ku mana. Olib keling tapasyonkingizni. Mana aka, guvohnomada yozilib turibdi. Yo'q, men sizga ko'rsatyapman. Tapasyonkani ko'rsatishadi aka. To'g'ri. Tapasyonkada 20 yildan beri bor. Siz adashyapsiz deganingizga ko'rsatib berdim, aka. Yo, Navoiyshoh ko'chasining uzunligini bilasizmi? Qayerdan qayergacha? Navoiyshoh ko'chasi ana shu yerda 10-chi bog'chaning yonida joylashgan. Tapasyonkada 20 yillik tapa kartada bor. Bu tapasyonka emas, aka, Google karta. Google karta. Google karta desa ham bormi? Yo, masalan aytayapman, bu Google karta. A, 20 yildan beri bormi shu? Nima qilib aytibdi bular? Bu yerda bir nechta. 2004, 2005, mana biz. 2006, mana biz. 2011 mana biza daraxt qilgan biza. Bitta qo'ygan joyingiz o'zgarmaydi. Yo'q. 2013 mana biza. Katta deyapsiz. Yerdanligini qayerdan bilasiz? 2013 mana biza. Daraxt zo'r qilgan biza. Sizga yer egaligini bermaydi, aka. Mana. Yo'q, qayerdaligini biza bilmaymiz deyapsiz. Mana yana shu narsa. Men sizga boshqa narsani aytaman. Bu kishi soliq to'lab yuryaptilar debdi. Soliq siz ana bu narsani sotganingiz uchun soliq to'laysiz. Hammaning o'zining fikri bor, hamma qonun ostida o'zi faoliyat yuritadi. Noqonuniy bo'lsa bemalol. Sizni noqonuniy kelgansiz baqa deganim yo'q aka. Просто o'zi zam hokim kerak edi bizga deyapmanda qurilish bo'yicha. Yoki hokim kerak edi. Siz misol baqa kelib misol men bular haq yoki bular haq bo'lsa hech narsani hal qila olmaysizlar misol. Kim haq bo'lsa, kim haq bu yoqda? Yo, men ikkitamiz haq bo'lsa, yo'q, ikkitamiz o kelib chiqaryapsiz hozir. Yo'q, siz meni eshiting aka, provokatsiya qilmang aka. Men sizga aytayapman. Kim haq bo'lishidan qat'iy nazar siz hech narsani hal qilmaysiz-ku baribir, to'g'rimi? Siz mutaxassis sifatida keldingiz ko'rishga. Kimgadir yetkazasiz-ku bari, to'g'rimi? Men o'zim xulosam bildiraman. Men mutaxassisman, to'g'rimi? Siz mutaxassislik sifatida xulosangizni bildirasiz. Aynan bitta narsani hal qilishga vakolatingiz yo'q siz. To'g'ri aka, qaysi hokim kirganingizga ruxsat bergan paytga foydalanishga? Birinchi marta. Tadbirkorlik Jumayev ruxsat berdilar. Yo'q, ruxsat beraman dedilar. Qaytdi ruxsat. Undan oldin mana faoliyat bilan shug'ullanishga. Birinchisi
birinchi hokim o'sha Karim Jamalovich. Karim Jamalovich-ku o'sha payt yo'l bo'yicha katta masala ketayotgan, to'xtab turinglar deb aytdilar. Xo'p dedik. Keyin u kishi ketganidan o'tgan juma bo'ldi, o'sha ham ruxsat bermadi. Ruxsat ber dedilar yuristlarga. Kim edi javobgarmi, kim edi? Ha, ish. U ham bo'ldi dedi, keyin nima bo'ldi uchun? Yana o'zi. Yo'q, bo'lmasa u yerning egasi bor ekan. Egasi to'plibdi bu yerni. 20 yildan beri biz qarab yurimiz, shuncha ishlab atrofda evaragini obod qilib o'tiramiz. Biz emas ekanimiz, bu yerning egasi, bu yerning egasi bor ekan. Yana xuddi ish nimani bilmaganda, kim ekan bu quruvchi? Qani haydinglar mana. Xuddi ishlarni bilmaylar bular. Hamma narsani biladilar. Opajon, 2016 yil qaror chiqqan, men qaydan bilaman? Bu qaror nima bo'ku? Siz ani domchilardan so'rang, mandan emas. Mani qarorim emas. Ularniki. Bu qaror bekor bo'lib boshqa odamga chiqqan bo'l, boshqa rejalar bo'layotgan. Men tushuntiryapman. O'sha odamlar o'zlari o'zini ham topa olmayaptilar. Men 1 yil bo'lgan qaror chiqargan, masalan. Sen bo'l ko'chasini ko'ring, Shuhrat. Qarorim chiqqaniga 1 yil bo'lgan. Ko'chasini ko'ring, peridaskeri. Masalan, kelganimdan beri ko'chasi peridaskeri yo'q. Hokim shu yoqda qaror chiqarib berganlari yo'q, chunki vakolatlari ham yo'q edi. Ana shu bilan ish qilib o'tiribdi-da, domchi yo'q. Yo, nima uchun sudga berdilar bo'lmasa? Endi bu narsani ham tushuntirdim. Nima deydi? Quruvchi bo'yicha yo'q, aniqib bermayotgan bo'lsak, to'lov to'layotgan o'tirgan bo'lsak, hech kimga aniqib bermay, nima uchun? Sabab. Prezidentni qarorni ko'rsatgan, mana yo'q-yo'q. Nom bo'ladi. Qalay nom bo'ladi? Mana shu gapni aytdim. Qani, to'pchilar kelib aytdi. Ular qatnashib bilan o'zlari qo'ygan, bizdan o'zi kelib aytmaydi. Opajon, hujjatini ko'raylik, hujjatini. Hujjatini falsifiy pechat bilan olib kelib ko'rsatdi xalqqa. Biz qo'ymadik, bir 50 kishi, 60 kishi yig'ildi. Nima bilsa ham deb. Rasmga oldingizlarmi? Nima hujjati bor edi? Ana bu bu ana shu domni oldida katlavan qozildi. Katlavan, katta katlavan qozildi. Xudoni o'zi kechirsin, mana bolajonlarni biz tashadik. Qozdi deb. Biz xohlamaymiz u dom mana bu jonimizga tekkan dom. Men turaman mana shu yerda. Kanalizatsiya ishlamaydi. Suv yo'q, napor yo'q. Уже jonimizga tekkan bunaqa bizan sharoit. Hamma joyda dom qurib tashayaptilar. Bizaga mana bunaqa yaxshi joylar kerak, biz uy turaylik, nafas olaylik, bachalar qasam. Yo, ekologiya o'zini xulosasini kelgan vaqtda. Hozir dom bo'lmaydi, yaxshi bo'shatinglar deydilar, bularga joy beradilar, shunday shunday deb. Men necha yil, 30 yildan buyon tursam shu uyda, men ko'raman mana shu yer dom bo'ladi. Domchilar kelib uverin, katta-katta erkaklar kelib aytyapti-ku. Biz 5-ga 5 sizlarga joy beramiz. Biz kelishaylik, sizlar bilan kelishsak bo'ladi. Qanday o'zida-o'z aytmaydi-ku, agar hokimiyat ularga ruxsat bermagan bo'lsa. Opajon, hokimiyat ruxsat bermaydi qurishiga. Hokimiyat krasniy liniyasi, qurilish chizig'ini ham belgilab bermaydi. Nima bo'lmasa aytyapti, 5-ga 5 joy beramiz sizga, sherni bizaga beringlar deb. Ruxsat degani bor opa, APZ degani bor, qolgan gasindan ruxsati, boshqa ruxsatlarni olib keyin qurilishni boshlaydi. Bu yoqda ekologiya ekspertizadan o'tkazgan payt ekologiya xulosa bo'ladi. Keyin qolgan tashkilotlar xulosani beradi. Keyin domni erkaklar yuzda-yuz kelib aytmasa kerak-ku, kelishamiz deb. Opajon, buni keyin ozavolar. Ozaki nimagadir bu narsa bo'lsa mahallada emas, imini sotib. Qurishda nima to'sqinlik qilyapti aka? Ko'ring o'zingiz aka, bir chiroyli proyekt bo'lgan, juda chiroyli proyekt bo'lgan. Hujjatlari bormi degan narsa bizaga u bir. Shaharda hamma joyda masalan ko'ring aka, ko'ring. Yo'q, men tushunyapman aka. Men ham masalan unim yetadi. Sizni ham shu shaharda qurishga shuningga buningiz foyda yetadi. Mablag'ingiz yetadi shuni qurishga. Yerga bo'lgan bironta vakolatlari bormi? Auksiondan olsinlar, lubo joyda qursinlar. Biz hech narsa demaymiz aka. Qo'ring aka. Hali bitta fikrda aytdik-ku, bitta odam kelib, hamma hujjat bo'lgan, hal bo'lgan, qayerga borsang bor, kim edi o'sha? Ha, un, un nima nechinchi? 22mi? Uni chaqirtiringlar. Hujjati bo'lsa agar Ahmad Rajabov degan inson. Ahmad Rajabov. Menga kelib yolg'onda hujjati ko'rsa, qo'l qo'ying bo'ldi, men ketaman. Shu yer sizniki. O'q ko'rsa, 3 kunda sizlardan ko'taralaman, o'z qovuchim bo'yicha deb qo'l qo'yishim kerak. O'sha bo'ldan yana haligacha turgan yo'q. 2020. 2019-yil 4-2 noyabr. Bu shandan beri bu ishda kelgani yo'q. 2 noyabr. Yo, masalan, ana kech o'tgan kun kechlarda 3 kun oldin, 4 kun oldin majburiy ijro kelganda ana shu yerda to'xtadi o'sha inson. Ana shu yerda to'xtadi. O'shalar bilan keldi yana. 2 yil, 3 yil o'tdi, hali qaytish yo'q. O'sha inson shu yerda turdi, ana shu yerda. Videosini ko'rsatsang-ku. Hokimga aytdik, u hokimga ham, hozirgi hokimga ham aytdik. Ana shu Ahmad Rajab qilyapti hamma narsani. Ahmad Rajabov ishdan ketib bo'lgan, pensiyaga chiqqan. Nima haqqi bor, nima huquqi bor uni bilmayman. O'zi bilan, o'zi bilan yana bir haftalardan keyin yana bir odamni ko'tarib kelyapti. Berga, san stansiyada. Qo'l qo'ymaganmi keyin?
bu yer jilizda beton sotilgan, berni egasi bo'lsa. Stansiyadan bitta nimani ketiryapti? San stansiyada ishlaydigan odam, shu yerda menga pul qo'yib bering. U kishi ham buyoqni bilarlar. Bitta oilani man nimasini parokanda qilolmayman, men bera qo'l qo'ymayman dedilar, ketdilar. Tushunyapsizmi? Yana bir haftadan keyin yana bittasi bilan kelyapti. Dekoningizni bera qo'yaylikmi, bera qo'yaylik. A nima chiqib qolsa, men ishlab o'tiraman bera. O'sha kimga kerak, o'shanikini qo'y dedik. Bu yer auksion qilingan, bu yer don bo'ladi. Dokument jiliza beton deyib ketdi, baqirib baqirib. Qancha bo'ldi? Nima deysizlar? Qancha vaqt bo'ldi? 2019-yil. Shu 2-noyabrdan boshlandi. Bir hafta qo'shib boraveradi. Noyabrning oxirlari, sentabrga uje bostirib keldilar. Videosini uzatdimman sizga. Bostirib kelgan qo'shnilarim chiqqandan keyin hujjat so'rayapman. Qani qo'ylaringizda hujjatlaringiz? Ko'rsatinglar, nima asosda sizlar olmoqchisizlar? Qo'ylarda hech narsa hujjat yo'q. Sharif Suhib o'sha vaqt zambu kim edilar? Qurilish bo'yicha shunday yonimga keldilar-da. Ha, akajon. Siz norozi bo'lsangiz, sizni qo'lingizda hech kim bu yerni olmaydi. Bu ishchilarim bu yerga adashib kelibdi. Bular 5-chiga ketish kerak edi deb olib ketdi bularni. Tushundingizmi? Ana bunaqa narsalar bo'libdi. Xabarlaringiz yo'q. Hokimiyat jazolovchi organ emas-da. Yo'q, biz hech kimni jazolaganimiz yo'q. Hozir mana shu qarorni chiqarib turganmiz. Bu o'zi uzun kesil bu oilani barbod qildingiz degan misol. Nima uchun aytasiz? Misol. Bu jazodan boshqa yana nima bo'lsa? Bizdan olib chiqib ketadigan bo'lsa, u qaytadagi faoliyatni amalga oshirish kerak, to'g'rimi? Qal savdodan olsalar keyin yo'q. Yo'q, ular yangi tadbirkor emas. Ular 20 yildan beri savdo qilib kelgan, ishlab kelgan. Endi sud qarorini bizga bekor. Misol, yangi bo'lsa, siz aytgan qilish mumkin. Yangi tadbirkor boshqa joyda faoliyatni boshqa qilib harakat qilish mumkin, lekin bular o'zi qonuniy tadbirkorlikni ro'yxatdan ishlab kelgan tadbirkorni ozgina padesiya qilib qonunlashtirib faoliyatini joyiga. Siz qanday qonunlashtirishni aytasiz bu joyda? Shpaytgacha qonuniy bo'lib kelgan-ku. Ko'z yumishni aytasiz, qonunlardan hammasidan cheklanish. Ko'z yumishni aytmayapti. Nima deysiz? Ruxsat berish mumkin-ku yengil konstruksiyaga. Yengil konstruksiyaga 62 qurilish bilan hokim vakolati ketgan ekan. O, ruxsat berish kerak. Qayta prezident qarori chiqdi. Qayta chiqdi-ku. Qaysi biri? Mana yaqinda chiqdi. Qaysi? Aytdi. Mana shu yengil konstruksiyaga ruxsat berish yaqinda chiqdi. Chiqdi yaqinda. Manga, men kimligini aytmayman. Hokim yordamchisi. Hokimiyatda ishlaydigan odam. Manga aytmayman. Mana hozir maska ko'rsataymi? Hozir maska ko'rsatmayman, lekin o'sha qog'ozni olaman. Men keyin sizga o'sha narsani ko'rsataman. Mana xabarim yo'q ekan akajon, olib kelsinlar. Men har kunlik sudni ochib ko'raman, lekin bu narsa. Sudni ijrosini men qaytara olmayman. Sudni ijrosini advokat ham aytdilar. MIP nimalari ham aytdiki, hokimiyat agar qog'ozini qaytara olsa, sudni ijrosi yo'q qaydi dedi. Men sizga bu bo'yicha aytdim. Viloyat hokimligining qarori bilan shu bo'yicha bizda asossiz ravishda qaytarish mumkin emas. Buni biz asossiz qilmaymiz. Shahar hokimiyati viloyat hokimiga ko'chdim aka. Men sizga buni farmoyishini qarorini chiqarib beraman. Odamlar bilan o'ynadilar, bular 2,5 yildan beri. Asos kerakmi? Nima narsa? Ijro hujjatini qaytarishdi. Asos kerakmi hozir sizga? Asos. Tadbirkor 20 yildan beri ishlayapti shu yerda. 5ta oilasida 5ta odam. Shular misol uchun shu agar sudingizni ijro hujjatini ijro bo'ladigan bo'lsa, shularni misol uchun tirikchiligi, daromadi yo'q bo'ladi misol uchun. Yo, bularni qiziqtirmaydi bu narsa. Prezident siyosati nima bo'lyapti? Kambag'alchilikni qisqartirish uchun. Bu bo'yicha akajon, men sizga yana tushuntirdim. Kal savdo degan tizim bormi, yo'qmi? Kal savdoyiz endi kecha chiqqandir, lekin 20 yillik tadbirkorni bugun endi shuni uzakonit qilib bo'ladimi, to'g'rimi? Uzakonit qilib o'zlarining deistvalarini. U yo'q, masalan, arxitektor shu yo'qdan bermas, bu yo'qdan berib. Yo'q, bularni prezident qarori ham ishlamayam. Ozgina shularga prezident maslahati ham hech nima qiziqtirmaydi bularni. PF 62 qurish bo'yicha biz ishlayapmiz. Lish narsa bo'yicha ishlamayapmiz. Qonun bo'yicha ishlayapmiz. Noqonuniy ish qilganimiz yo'q, to'g'rimi? 20 yil qayerda edingizlar, endi yugurib kelyapsiz. 1 yildan beri shu yerda ishlayman, ana shu yerda ishlayapman. Qonun qoida bo'yicha ishlayapman. Shuning uchun shuncha erimni podpislarini podelkalar qilib. Men podelka qilganim yo'q. Kim bilsa. Tamom, bilsa nima ham uchun javob berasiz? Agar u bilsa, tergovga berasiz, tergov bu narsani olib chiqadi. Men javob berman, qaymi? Opajon, men sizga aytaman. Tergovga berasiz. Qurilish bo'limimiz bor, arxitektura. Kim podelka qilgan? O'sha qonuniy jazosini ko'radi. Men ishonmayman ana shalaringizga. Ana men aytay. Arxitekturangizga ham ishonmayman, hokimiyatingizga ham ishonmayman, Buxoroni sudiga ham ishonmayman. Bo'ldimi? Yo'q. Tergov organlari, prokuratura organlari degan narsa. Hammasi noqonuniy hujjatlarimiz masalan namoyish qilamiz. Respublika bo'yicha albatta endi boshqa yo'li yo'q. Men gapiradigan gap bo'ladi. Bular bilan? Bular bilan boshqa qilib bo'lmaydi, o'zingiz ko'rib turibsiz. Onamlar gapirganlar bu yerda. Auzlarni ham nima qilib falsifka qilganlar eshiting. Tegmaysiz, tegman, ko'ranglar bu shuni men bo'lmayman. Mana telefonimda tegman. Ha, shu yerni qilib qo'ymaysiz. Yo'l ko'rsatish kerak xolos ular. Ha, yo'q. Murojaatlarga albatta javob berganmiz. Bundan keyin ham hokimimiz aytdilar, shu yerni o'zini qo'yib bo'lmaydi deb aytmadilar. No, ko'rib chiqamiz dedilar.
ko'rib chiqamiz. Biz hech narsa deganimiz yo'q. Ko'rib chiqamiz, bo'lishi ham mumkin. Sizlar hozir birinchi bizaga murojaat qilmasdan boshqa joylarga chiqyapsiz. Nima uchun? Hammalarga murojaat qildik. Hammalarga qo'yish bo'yicha sizlar ariza bilan chiqqanmisizlar? Shu joyni. Sizga javobi bormi? Qanaqa kasavdo? Qanaqa kasavdo? Men 20 yildan beri bera ishlayapman. Prezident qarorlari bu. Tadbirkor 15 yildan ziyod ishlab o'tiribdimi, foydalanib o'tiribdimi? Shu joydan. Uni o'ziga rasmiylashtirib beriladi. O'sha tadbirkordan boshqa shu yerni hech kim ola olmaydi degan qarorlari bor, aylo. Menda qog'ozi bor. Ko'rsataymi? Qanaqa sud? Sudni eng cho'q qilib 3 kunda tugatdilar-ku, sud deylar bu kishi. Opajon, sudni qanday cho'q qilish? Sudni eng cho'q qilish mumkin. Yaxshi bilasiz qanaqa eng cho'q qilish. Opajon, apellyatsiya instansiyasi bor, yuqori turuvchi sudlar bor. Yuqori turuvchi sud deysiz shu. Haqiqatan ham yuqori turuvchi sud qildimi bizani? Ana shu yerda eng cho'q. Oliy sudgacha yetib beradimi masalan? Oliy sud. Nima uchun biz sudlarga ishonmaymiz? Ana shu sizlar, ana shunaqa noqonuniy ishlar uchun biz sudlarga ishonmaymiz. Hiç narsa yok. Fakat siz mahalle reisi sıfatıda sizden bir ağzım savalımız var. Savalımız rica ediyorsunuz. Buldu. Başka hiç narsa sizden soramayız. Talabem koyayım. Sizler kimin numarasıyla geliyorsunuz? Bizde fukara müracaatı geliyor. Müracaatı bu içe. Sizin mahalle izleyici fukara olan müracaatı geliyor. Teğmen o yüzden yakışı bilirdi. Şu meşekteydi. Şu Tolkun'daki familiyasının neydi? Dokumandı meselesi de. Bizde müracaatı çıkış gelen. Şunun için, bir vasıta şu mahallede bu geldiği için mahallenin reisinden. Bu siz bo'lsangiz, yani boshqa odam bo'lsa, bevosita mahallani kattasi hisoblanadi. Shuningdek, soyga ham, suvga ham, boshqasiga ham hammasiga mahalla raisi xabardor, to'g'rimi? Xo'p. Endi biz to'g'ridan to'g'ri hokimiyatga ham ketishimiz mumkin, lekin bevosita mahalla raisi sifatida sizdan bir ozim. Yo'q, avval u yoqdan ruxsat olish kerak edi. Fikringizni bilaylik. Yo'q, uni opa mahalla raisi sifatida fikringizni bersangiz bo'ldi. Biror sanasi kerak bo'lmasa, shaxsiy masala to'g'risida gaplashamiz. Şahsi ona kaynış kalka masalaya mı yukarıda? Yok yok. Şahsi masalaya bir geldiğinde onunla mı geldiğinde? Yüzge korma yaptı. Yüzge korma yaptı. Bu mahalle reisi de görürse. Şu mahallenin. Bunlar iyi de. Korola yönelik reisi. Has geliyor yaptı oku. Şunun için etnosumun ki. Koro sıfatı demez. Reis sıfatı da. Fikiriz bildirseniz bu. Şu bakın. O şu teki kolatına 100% kalırız. Neçil bu reis bu geldiniz mi? 4. Bir sezon işledim. Büyürgü sezon diyorum demek sayılandı. Sayılandı. Ne yapsın? Demek haberiz bu abette kalıtlardan. Kalıtlardan haberin borluğu kaldı. Haberin borluğu. Malımca hücreti yok. Anamın yok ki sizin için. Şimdi anlayamaz. Onu kurganla bor. O numara hakkında hücreti yok. Bir konu hakkında. Siz özgü ablaşık olgan mısınlar? Ula bilen ablaşık ama. Murojaat qilib kelgan paytda murojaatini inobatga olib, qayerga desa, birgalikda yozib chiqqanmiz. Qabullarga borganlar bu kishi. Shahar hokimi, viloyat hokimi, hammaga qabullarga bordilar. Endi qaysi birini hujjati to'g'ri, men na quruvchisini tanimayman uni. Tanimayman. Buni ham bilaman, men o'zim shu yerda 20 yil yashasam, bular nima otasi kim uni? O'sha. Tolqin akami? Tolqinni. Shu yerda yashab katta bo'lgan yigit u. Bizga keyin ko'chib kelganmiz. Shu onasi qanaqaydir bitta urusdan sotib, o'g'li sotib qilib olganlar-yu, endi shu do'koni o'sha vaqtda qo'yilgan. O'sha paytda hamma joyda qo'yilardi. Bitta do'koncha, sayz kechatcha, kimdir o'tiradi, gazeta sotadi, kimdir o'tiradi, shirinlik sotadi. Men o'zim shu bolalarim bilan ko'chib 5-chiga ketgan paytim, shunday o'tardim, shuni onasi o'sha yerda o'tirar edilar. Man mahalla chiqana qarshiligimiz yo'q. Necha yil bo'ldi shu man? Necha yildan beri ishlaydi bular bitta? Man 20 yil ko'chib kelgan deyapman sizga. Men bu javob beraman. 20 yildan buyon shuni bilaman, shu yerda turadi shu do'kon. Endi kimning nomida keyin bir qabulga berga sektorimiz qabul o'tkazganlariga ham hujjatlaringni olib keldik. O'shanda ham u yerda hech qanday nima yo'q, shu kupli prodaja. Ikkovi oldi sotdisini bitta shartnoma eski olib kelib ko'rsatdi xotini. O'zi kelgan yo'q edi. O'sha eski nima hujjatni sanlaydim, bitta ko'rsatgan joylari bor, istamayman.
boshqa chiqarilmasin. Qolgan hujjatidan men xabarim yo'q, quruvchisidan ham xabarim yo'q, bunisidan ham. Azlash qurilish bo'lmoqchi, to'g'rimi? Qurilish qilmoqchi ekan ularning gapi bo'yicha. Men bilmayman. O'sha kuni hokim kelgan kunlari o'sha quruvchi ham kelgan deyaptilar. Men yo'q edim. Men javob bo'ldim. Yo'q, baribir ham nima bo'lishidan qat'iy oldindan bilishingiz kerak-ku mahallada. Nimani bilishim kerak? Men do'konni bilaman. Do'konni shu bilaman 20 yildan yashasam shu yerda. Ha. 20 yildan oshirdi bilaman. Men bolalarim shu yerda maktabga qatnagan. Men 5-dan 5-sinf kiradigan bolalarim o'qib kelgan paytimam shu qaynonasi o'lmaslardan oldin savdo qilardilar. Bular to'lqinda o'tirmas edi u payt. Bu hujjatni tanishtirdim. Ha, qaynonasi. Endi buni hozirgi ahvoli, hozirgi bilan tanishib ko'ryapman. Ha, kim bilan bular nima qilyapti? U yoqdan bizani hech qanday xabarim yo'q. Bilamanki, shu sudga yozdi, boshqa joyga yozdi. Qayerlarga yozgan bo'lsa ham, nima qildik? Nima deydilar? Men birgalikda. Chunki 3ta bolasi. Siz hozir ularning murojaatini mazmunidan boshqalaringiz bor, to'g'rimi? Hozirgi murojaatdan xabarim yo'q. Yo'q, masalan, shu paytgacha bo'ldi. Menga murojaat qilib kelmabdi, qayerga masalan sudga berdi. Kimni berdi bizni? Biz yozib berganmiz. 3 bolasi bilan ko'chada qolmasin, 3 bolasi Rossiyaga ketaman deyapti, ish o'xtarib yuribdi, ishsiz bo'lmasin. Talaba degan ma'noda biz qilgan yordamimiz deganmiz. Mahalla tomonidan bo'laydigan. Amasin. Masalan, men unga qarshi biror narsa qilmaganman. Murojaat yo'q. Birta qilgan ishim SNOS bo'limimiz bor Buxoro shahrida Ahmad aka kelganlar. Unga ogohlantirish berish kerak edi. Hamma joyda SNOS qaytdilar, hokim berdi, og'ir hududga kiritdilar-yu, viloyat hokimimiz keldi shahar bilan. Ko'rgan paytda o'sha mahallani og'ir hududga kiritgan paytlari o'sha moment berdi, yana SNOS bor edi. O'sha paytlar ham bor edi shu gap. Keyin 2020-yil. Og'ir hududga kiritgan paytlarida SNOSga aytgan paytda Ahmad aka keldi-yu, qarori bor dedilar. Buni SNOS qilish kerak dedilar. To'lqinni ogohlantirish uchun bitta sizdan podpis qo'yib bering, mahallaning podpisi bo'lsin pechati dedilar. Men o'sha yerga bitta pechat podpis qo'yganman, o'sha bilan Ahmad aka borgan, o'shandan beri uni SNOS qilolmayman. Yib bo'lmayapti. Endi qaysi biri to'g'ri, qaysi noto'g'ri, men bilmayman. Yo'q, siz masalan, mahalla raisi sifatida o'sha yerga ham qo'l qo'ymasangiz, qurilish ham SNOS ham bo'lmaydi, to'g'rimi? Yo'q, hozir SNOSga u ketmayapti-ku narsa. Ogohlantirildi, SNOS qilish uchun eri nomida, to'lqin nomida. Ogohlantirish berib ketdilar. Xat, ana biz ham ogohlantirish berib chiqamiz-ku, ana o'z tadbirkorlarga men berib chiqayapman, aytdim. Hashar, hashar oldi, ana shu ishni qilishing kerak, ana bu statsiya bilan bunday bo'lasan deb. Masalan, ogohlantirish xati beramiz-ku, kimga bo'lsa. Xuddi o'shanday ogohlantirish xati olib keldim. Tamom. Men bir joyga pechat qo'yib qo'yganman. Qolgan narsa, agar birorta narsa bo'lsa, agar topsin, men uni o'tkazsam deb. Yo'q, yo'q, bitta fuqaro bilan mahalla raisini o'tasi sport ketmayapti. Tushunyapsizmi? Endi o'sha quruvchisi kim ham bilmayman, ana gap qayerda? Yo'q, bizga hozirgi bular kelgan quruvchisi, kecha kecha kunduz kecha vaqtim kelganlardan kelgan quruvchisi kimligini men bilmayman. Siz chiqmadingizmi? Men chiqqanman. Chunki u onasi bilasizmi, men bolnitsada yotibman, og'ir ahvolda qanaqan qarg'aganmanda. O'sha ayolini onasi. Men aytdim, sen agar men bitta noto'g'ri ish qilgan bo'lsam, Xudodan topasin. Menga nisbatan kim nima gaplarni aytdi? Agar isbotini topmasa, o'zi javob beradi. Men o'rtalarida adovat bormi opa? Yo'q, hech qanday adovat yo'q. Ko'rsatib qo'yyapsiz, adovat bormi? Yo'q, shunday deb onasi qarg'adi deyapman. Men sizga aytayapman bu gapni. Men sizdan gapingizga yarasha analiz qilib aytayapman, o'rtalarida adovat bormi? Men u bilan universitetda birga ishlaganman, ayolim. Insta birga ishlaganmi? Hech qanday adovatimiz yo'q. Men ularni hurman xo'jayinimni qulida ishlaganmi, degan bo'lib ishlaganlar. Men hech qanday nima yo'q. Men ana 9/1 yashayman, 9/2 yashaydi. Buni sharoitini, eri qanday, bolalari qanday katta bo'lib, hammasi men bilaman. Men qo'limdan kelgancha aytdim, bor, yugur, hujjatingni qil, o'tir. Sherdobod mahallaga kirgan paytda men 3ta konteynerimiz topdi, ko'rib kelgandirlar hozir. Ha. Qo'yinglar shu yer bitta tursin shu. Agar iloji bo'lsa deb aytganman hokimga. O'sha paytlar gapirmay silliq o'tib ketdi bu narsalar. Yana qaytib nima uchun kelinyapti, nima bo'libdi, biz tushunmayapmiz. O'zim tushunmayapman. Hozir biz aytdik, ko'rdik, bir 50tadan ortiq daraxt bor. To'g'rimi? Ekilgan daraxt. O'zi masalan, hozir qonunchilik bo'yicha shahar prezidenti o'zi bilamiz. O'zimiz ham ekdik, o'zimiz ham qancha e'lon qilingan. Ha, ibi, ha, undan xabarimiz bor. Hozir masalan, aytib o'qirishga ruxsat beradigan bo'lsa,
daraxt kesmasdan turib qurilish qilish mumkin emasmi yo'qmi, to'g'rimi? Endi uni quruvchilar biladi, men bilmayman hojon. Men quruvchi emasman. Ha. Quruvchi emas, uni tepada turgan rahbarlar hal qiladi-da u narsani. Ekologiya hal qiladi. Quruvchiga, mana tikka qurishing mumkin desa quradi, lekin mumkin emas desa qurmaydi u. Men endi bilmayman uni. Uni rahbariyatdan ruxsat oladimi? Uni kelgandan keyin o'zlari biladi uni. Endi opa, hozir siz bilmayman deb ozgina siz o'zingiz mas'uliyatdan nima qilyapsiz o'zingiz, lekin hozirgi kunda mahalla raislariga juda katta vakolat berdi. Daraxtni kesishga bittasi kelsa, men masalan chiqishim kerak-da, men ham chiqaman, mana qarab o'tirmasam kerak. Ruxsating bormi? Bormi? Bu mas'uliyatni biz ham yaxshi his qilamiz. Aytmoqchiman. Bu yerda daraxt ekishdan oldim, u 4 ta ekish kerak. Kesishdan oldim, 5 ta ekib, keyin bittani kesishimiz kerak. Ruxsatim bor, kelib turib. Yo'q, demoqchiman. Ruxsatim bor. Ruxsatim bo'lgan taqdirda ham mana yerga bir 5 ta ko'katib qo'yishimiz kerak, chiroyli qilib. O prezident hozir joyiga borsak bo'ladimi? Yuqoridan ruxsatim bor deb turib, masalan, kelib. Sizlar borib keldingizlar. Yo'q, billa borsak bo'ladimi? Qilolmaydi-ku, misol yuqoridan ruxsatim bor deb, to'g'rimi? Lubo quruvchida qila olmaydi. Siz ham misol ko'rib turibsiz, qonuniy bo'lyaptimi, qonuniy bo'lyaptimi, ko'rasiz hujjatini. Hozir gapini ham bo'lmaydi misol. Endi men bilmayman deganingizga aytmoqchimanki, mahalla raisi har bitta narsani qayerdan kelib, qayerga ketyapti degan juda yaxshi biladi. Uni yaxshi bilamiz. Uni ekologiyadan ruxsat ham yo'q. Uni daraxtlarni kesish haqida hali hech kim ruxsat ham bermagan. O'sha kuni ekologiyani boshlig'i ham keldi. Hech qanday hech kimdan ruxsat yo'q. Bular o'zicha mepchilar kelyapti. Mepchilar aytmayapti, men chiqmayman deb. Kelishim sababi bo'ldi. Batta, batta kimdir shaxsiy manfaati turibdimi degan birda savol paydo bo'lyapti. Masalan, o'sha joyda chiroyli qilib obod qilib qo'ygan, boshqa qilib qo'ygan tayyor joyda endi aholi gavjum joy nima qursa bo'laveradigan joyga kimdir qiziqishi bormikan degan savol bo'lyapti. Qayta uni endi o'z haqida so'ragandirlar siz bilmadim. Endi menga hech kim kelmabdiki, mana ana shu joyim, mana shu joy maniki deb kelgan. O'sha quruvchisini men sizga aytayapman. Yana meni qasamishtirishga nima qilay? Tanimayman. Yo'q, mayli, men bilmayman o'sha quruvchi kimligini. Hech qanaqangi mani vakolatim yo'q. Men o'zimni fikrimni aytayapman. Lekin men bu diliga shu nimaga ancha kelgandan buyon nechta qabul bo'lsa, boshqa bo'lsa bor. Hujjatingni taqla, bor, qilgin. Men darajan shu hokimning o'zlariga o'zim chiqaman, sektor rahbarlarimiz hokimlardan so'rasin deb. 3 ta konteyner turgan joyga bittasi olib tashlasangiz, bu ham keyin nima bo'ladi? Qo'ying, non yeyapti shu yerda. Yana to'xtatildi. Men hayronman, o'zim hayronman. U kuni kelyaptilar, yana mepchilar, nima qilamiz? Qaror bor. Bu joydan boshqa tirikchiliklari bormi bularda? Tirikchiligi yo'q. Mashqolasmi? 3 ta o'g'lim o'sha yerda, eram o'sha yerda, o'zi ham o'sha yerda. Kecha kunduz yotib nima qiladilar bilmayman. Endi opa, savol. O'sha oila aytayaptiki, o'sha yerda haqiqatan tirikchilik qilar ekan. Shunda? Endi ular bizga agar hokimiyat ruxsat bersa, yengil konstruksiyaga ruxsat bersa, biz o'zimiz chiroyli zamonaviy qilib, do'konni qilib, chetda obod qilib o'tiramiz. Faqat bizga ruxsat berishmayapti, necha yildan bahsi boramiz. Ishlar qilib degan, loyihalarni qilib kelgan, olib olganmiz, tasdiqlab bermadi. Degan gaplarda, murojaatlarda, ya'ni e'tirozlarda bildiradi. Aytayapti. Shu narsalarni siz qo'llab-quvvatlaysizmi yoki fikringiz boshqa? Morgan hammasi bitta sumkasida papka hammasi qilib olgan, xotini bor. Murojaatlari bo'lgan, borgan. Natijasini men surishtirib ko'raman. Shu masalani qo'llab-quvvatlaysizmi siz mahalla raisi? Nima masala? Mahalla rais sifatida e'tirozini fikr aytib o'tyapti. Qo'llab-quvvatlaysizmi ularni e'tirozini yoki fikringiz boshqami yoki qarshimisiz ularga? Ha, endi hujjati bo'lsa shuni bo'lsin, menga farqi nima uni e'tirozimi, boshqasimi? Borayapti, hujjatini qilsin, men boshidan aytganman, hujjatingni qil, ishlayotgan. Menga uni ishladi nima, ishlamadi nima? Sizga farqi yo'q. Yo'q, farqi nima? Farqi bor, nima uchun farqi yo'q? Ishlab o'tiribdi 22 yildan yo'q. Opa, qarang, siz tushuntirib berasizlarmi shekilli, tushunmadingiz o'zingiz opa. Qarang, hokim aytgan ekan birinchi marta loyihani tayyorlagan, topshiriq bergan. Topshirilgan. Ha, loyihani tayyorlab, siz narsa xabaringiz bor ekan mana, to'g'rimi? Aytdilar, aytilgan. Qabulga borgan chunki bu ikki marta qabulga ham bo'lgan, ikki uch marta. Loyiha tayyorla degan ekan, to'g'rimi? Tayyorlaganini tayyorlamaganda man xabarim yo'q, lekin tayyorlar deb aytilgan u narsa, aytilgan. Xo'p, rahmat, siz tasdiqlaganingizga rahmat. Aytilgan. Ha, hokim loyihani tayyorlagan, loyihani olib kelgandagi chiroyli qilib, yengil konstruksiyada qurilish qilgandagi man ruxsatni beraman sanga, qarorni qilib beraman, ishingni boshlayverasan, talabga javob beradigan darajada. Ha, bu olib borgandan keyin o'sha hokim o'zgarib qo'ygan ekan fikri. Ha,
Mana shu siz tasdiqlab qo'ydingiz shu haqiqatan hokim topshiriq berganmi shu narsa? Endi bu murojaatlar. Qarang, men gapimni tugatmadim. Men sizni eshitdim opa. Endi shu masalani bevosita hokim bo'lsa bir shaharga, tumanga, viloyat hokim. Lekin siz mahallaning hokimisiz. Qanaqa ma'noda oila qaraydi. Mahalla kamchi hisoblanadi. Shu sababli gap jarayonida gapirib o'tib ketganimni, ya'ni o'sha insonlarni shu yengil tipda qilib turib, loyihaga asosan hozirgi talabga javob beradigan darajada qilib turib qurishiga qarshi emasmisiz? Qo'llab-quvvatlaysizmi? Qo'llab-quvvatlayman, e'tirozim yo'q. Rahmat. Qanday u hokimiyat aytgan bo'lsa, o'sha talab darajasida qilsin. Yoki ana o'sha ular ham turibdi, men o'sha gapni aytgan, yana takror aytaman. 3 ta konteyner turgan joyga yana bittasi tursin deganman o'sha gapni aytgan. Rahmat.